Bizni ulamalarımız, bizni hudud ulamaları Özbekistan bir kança ulamalarımız maslahatlaşıp her gün aile bilen şugullanıp ortada bir sorunlama o'tkizib ko'rdik. Nima bo'lyapti, nima sabab bu taloqlarga? Birinchi sababi er-xotin bir-birlarining huquq va majburiyatlarini bilmaslik. Shariat bo'yicha huquq va majburiyatlarini bilmaslik. Erdi burchi haqqi nimadan iborat u, ayolning burchi haqqi nimadan iborat. Agar mana shuni bilganda edi, ularning orasida urush bo'lmasdi. Ba'zan er o'zini haqqi huquqidan ortiqcha zulmga o'tib ketyapti. Ba'zan ayol o'zini xizmatini haqqini bilmayapti. Qiyomatda ayol kishi faqat eridan so'ralar ekan degan gap bor. Hammamiz bilamiz buni. Qiyomatda kim qaysi ayol erini rozi qilsa keyin jannatiy bo'ladi. Erini rozi qilmasa jannatiy bo'lmaydi, hisob kitob. Endi uni qizlarimiz o'qib olgan, o'zicha bizga kelib aytadi, savol beryapti. Qaynonasi o'tiribdi. Savol beryaptiki, qiyomatda men qaynonamni, qaynotamni xizmatini qilgan qilmaganligim uchun javob beramanmi yo'qmi deydi. Ha yo'q. Nimaga javob beraman, kimga javob beraman? Eringizga javob berasiz. Demak, men faqat erimning xizmatini qilishlikka mukallafaman. Erimni rozi qilishim kerak, xolosmi? Ha shunday. Ha nima bo'lsa, qaynonam, qaynotamni ham rozi qilishlik talab qilinyapti mendan. Shariat qani berdi. Men aytamanki, qizim erini rozi qilishlik bu sizning vazifangiz to'g'ri. Er rozi bo'lish kerak. Lekin siz menga bitta o'zbek o'g'lonini ko'rsatib bering, onasini xafa qilayotgan xotindan rozi bo'ladigan. Kim rozi bo'ladi? Ota-onasini behurmat qilayotgan ayoldan kim rozi bo'ladi? Siz bu tomonini hisobga oling. Siz agar oningizni, eringizni rozi qilmoqchi bo'lsangiz, onasini rozi qiling. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hadijcha onamiz bilan o'tiruvdilar. Xizmatkor kirib aytdiki, tashqarida bir ayol sizning oldingizga kirmoqchi ekanlar, ijozat so'rayapti. Hadijcha onamiz bilan o'tiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolam so'radilarki, kim ekan u ayol dedi. Bir qari kampir ekan, onangizman deyapti dedilar. Payg'ambarimiz hayron. Hadijcha onamiz undan da hayron. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam onalari yoshligida o'tib ketganlar. Qanday qilib onalari bo'lishi mumkin? Payg'ambarimiz hayron bo'ldilarda, onam dedilar hayron bo'lib. Qanaqa ona deydilar, bilmayman. Bir ayol, onasiman, ismim Halima Sa'diya kirib aytdiyapti dedilar. Rasululloh ismlarini eshitib o'rnidan turdi. Kirgiz onam dedilar. Tuqqan onam emas, sut onam dedilar. Halima Sa'diya onam kirsin dedilar. Haligi ayol kirib keldi. Bizi qani farzandlar ham shunday qilsa. Ona kirganda o'rnidan turib, eng taborul joyga o'tkazilsa. O'tkizgandan keyin Halima onamiz bir oz o'tirib yig'ladilarda, "Bolam, Bani Sa'id qabilasini boshiga mushkul tushdi, qurg'oqchilik keldi, juda ochlik bo'lib ketdi, qiynalib qolib yordam so'rab keldim" dedilar. U gapiryapti-yu, payg'ambarimiz alayhisalom indamasdan quloq solib turibdilar. Bilasizlarki, mol-u davlatning haqiqiy boyligi Hadijcha onamiz dedilar. Badavlat, savdogar ayol edilar. Hadijcha onamiz hali bu ayolni ko'rmagan. Birinchi marta ko'rib turibdilar. Endi kelinlarimiz shundan o'rnak olish kerak. Qaynona, sut qaynona. Hadijcha onamiz gapga aralashdilarda, ruxsat bersangiz, men mana shu onaga yordam bersam dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'ray olmayaptilar-da. Men hali ayolga qarab aytdiki, xush kelibsiz, safo kelibsiz. Siz meni jufti halolimning sut onasi ekansiz, meni qayin onam bo'lasiz. Ruxsat bering onajon, men sizga yordam beray dedilar. Ijozat beruvdilar, bir qancha qo'ylar, bir qancha mablag'lar qilib, karvon qilib, qancha oziq-ovqatni zaxira qilib Hadijcha onamizni yuborvordilar. Mana shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu darajada Hadijcha onamizdan rozi bo'lib xursand bo'lgan ekanlarki, butun umri eslab yurganlar. Bizi kelinlar nima qiladi? Onaga sovg'a olib kelsa janjal chiqaradi. Onaga e'tibor qilsa aytadi, menga e'tibor qilmaydi, onamga, onasiga qaraydi. Mani tarafimni olmaydi, onasining tarafini oladi. Demak, qizlarimizni ham bir oz tarbiyalash kerak ekan. Bir oz tarbiyalamasak bo'lmaydi. Telefon ham oilani buzilishining deyarli juda ko'piga sabab bo'ladi. Yo kelin kuyovni telefonidan bir narsani topib olib janjal chiqaryapti. Behayolik ustiga qurilgan fahsh uni ichida to'ldir. Yoki ayol o'zi bilib bilmasdan telefonda kim bilandir gaplashib qo'ygan, yoki birortasiga so'roq savol qilib qo'ygan,
Ana bu narsanın orkasından buzulup. Şunun için demek bizler ailenin asrab avaylaş için o şey telefondan, içtimai tarmaklardan faydalanış adabını hem örgənişimiz gerekir. Adabını örgənişimiz gerekir. Namahram bilen yalqız cahide gəplaşıb olmayanı kəbi içtimai tarmakta hem gəplaşıb olmayıdır. Onda hem gəplaşıb olmayıdır. Bir malal hazırlaşıb, birbirine yazıb oturup olmayıdır azizler. Ondan keyin hozir bilasizlar telefon shunaqa bo'lib ketdiki, aytaylik, avvalroq birortasi sim kartasini ishlatgan bo'lsa, keyin boshqasi unga ulasa, bilasiz, haligi Telegram boshqalarini ulasa, undan ham chiqib qolishi mumkin avvalgilar. Xuddi shunaqa bilan bir oila menga keldi, murojaat qildi. Kelin telefonni olgan, telefoniga sababli shunaqa bir xabarlar kelgan, bir ishqiy xabarlar kelgan, u telefon u qizniki emas. Yangi ochgan. Kuyov bola hech narsani kutib o'tirmasdan janjal ko'tarib yuborgan, taloq bo'lgan, kelib surishtirsak, u aslida boshqa odamni nomida avval ishlatilgan, shuniki deb o'ylab yozilgan. Demak, bu ham bir illat ekan. Buni tepasida albatta sabrda, qanoatda turishimiz kerak. Umuman azizlar, oila o'ta muqaddas, o'ta bir omonat. Shuning uchun yoshlarimiz oilani saqlashda harakatimizni qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan o'rnak olishimiz kerak. Sabrli bo'lishimiz kerak. Esdan chiqarmangki, oilani buzishga yordam beradigan bu faqat iblis, faqat shayton. Chunki iblis alayhilani shaytonda kattasi har kuni o'zini o'tiradigan taxtini suvning ustiga tushirar ekan. Mishkat al-Masabihda keladi bu hadis va boshqa ko'p hadis kitoblarda keladi. O'zini taxtini suvning ustiga tushirib, shu suv orqali insonlarni vasvasa qilgani o'zini shotirlarni, shayton vachalarini yuborar ekan. Kechqurun hisobot olar ekan, xuddi biz ishxonada hisobot topshirgandek. Sen nima qilib qo'yding desa, biri aytar ekan, bittasini qotilligiga sabab bo'ldim desa, hech narsa qilmabsan. Ikkinchisidan so'rar ekan, sen nima qilding? Hamman unda bunaqa gunoh qildirdim. Hamma gunohlarni aytsa, hech narsa qilmabsan deb g'azablanib o'tirsa, bir chekada o'tirgan bir shayton bachasidan so'rar ekan, ruxsat so'rab, sen nima qilding desa, u men eri xotinni orasiga tushib, eridan taloq chiqmaguncha men ularni tark qilmadim desa, ni'ma anta, sen qanday ham yaxshisan, bu yoqqa chiqdim unga mukofot berar ekan. Nima uchun shuncha jinoyatlar ichida ayni taloqqa unaqa mukofot desa, taloq sababli oila buzilsa, o'sha yuqoridagi hamma jinoyatlar kelib chiqishi mumkin. Qotillik ham kelib chiqishi mumkin, o'g'irlik ham kelib chiqishi mumkin. Hamma narsa kelib chiqishi mumkin buni orqasidan. Shuning uchun taloqqa mukofot berar ekan iblis alayhilana. Ana o'shining mukofotiga sababchi bo'lmay desak, taloqdan tilimizni tiyishimiz kerak.